Internet va ijtimoiy tarmoqlarda o'zga sayyoraliklar haqida gapirgani aks etgan videoning tarqalishi ortidan jamoatchilikka tanilgan Jumanazar aka vafot etdi. Namangan viloyatining Uchqo'rg'on tumanidagi agronom qishlog'idan bo'lgan Jumanazar aka kecha peshin vaqtida olamdan o'tgani aytilmoqda. U yuqorida aytib o'tilgan videodan keyin kutilmaganda mashhurlikka erishib, xalq orasida Jumanazar aka nomi bilan tanilgandi. Keyinchalik uning ruhiy salomatligida muammolar borligi haqida ma'lum qilindi. Shunga qaramay, bu mavzu trendga aylanib ketdi. O'zga sayyoraliklar haqidagi chiqishlari davom etaverdi. Hatto teleko'rsatuvlarda ham qatnashdi. Marhumning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildiramiz. Assalomu alaykum, jurnalist va kanaliga xush kelibsiz. Jumanazar aka olamdan o'tdi. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani agronom qishlog'idan bo'lgan Jumanazar aka kecha tushlik vaqtida omonatini topshirgan. Bu haqida Vodiy bozor kanaliga Jumanazar akaning qishlog'idan bo'lgan kanal a'zosi ma'lumot berdi. Marhumning so'roq savolini oson qilsin. Thank you.